muslima dedi shunaqa zo'r yengil mani keratinimga o'xshab nimaga mani keratinimga bilasizmi men ham keratinni o'zim uyda o'tirib tayyorlamayman tayyor qotdi idishdan sizlarga solib beraman bular ham xuddi shunaqa qaranglar yuziga uxod qilgisi keladi professional kosmetika lekin qurbi yetmaydi masalan mana bu mana doktor kupunikida bu kattasi sizlarga kattalik ham qiladi buni olib ishlatganingizcha birinchidan surobi ham o'tib ketadi ikkinchidan yuzingizga tushmasa eh deysizlar xuddi shulardan mana solingan narsalar mana probniki o'zlari tayyorlamaganlar o'shaning uchun masligi tavsiya qilaman agar hozir mana bu kremni o'zim tayyorlaganman oqartiradi ko'kartiradi deganda man hayotda sizlarga tavsiya qilmagan bo'lardim mana hammasi professional narsalardan shotga solingan narxi ham vashcha ham yomon 65 ming 70 ming bemalol kelib yuzingizda nima muammoyinglar bo'lsa o'shanga mosini dostavka qildirsanglar ham bo'ladi mana yuz uchun hamma uxoddan probniklari bor ekan sizlar qaranglar yuzimga mana bu yangi uxoddan qilyapmiz короче tajriba quyonchasi bo'lmaz manga sinovdan o'tsa sizlar ham olsanglar bo'ladi uyga berib yuboring uyda har kun qilaman desam 350 dollar turar ekan o'shaning uchun mayli etapma etap bular bir xil emas 1 2 3 4 5 bu hozir yuzimga qilamiz qaranglar qo'limni kesib oldim kecha ovqat qilganda hop boshladikmi boshladik hozir yuzimni o'chiramiz mana bez effekt yuzimda tonalka bor ko'rasizlarmi ming zo'r tonalka surgan bilan baribir yuzim qusib olgan o'shaning uchun yuzimga uxod yetishmayapti birinchi uxod qilamiz keyin meza terapiya qilamiz mezani уже ikkinchisini yo uchinchisini olib uchinchisini olaman yana bitta qoladi shu bilan qarabsizlarki tirs bo'ladi yuzim faqat 200 ming uklad yig'ildim buzvarni suv ham tegmasin iltimos 3 kun turish kerak qachib kiyinishchi ochimmi yuzim ochim ketayotganingizga hali bilishmaydi ketayotganimni surprizmi surpriz bizda bu birinchi etap birinchi uchta sariq dumalonni surib ikkita ozg'inni hozir yaxshi ishlab massaj qilib yediramiz короче история бір екі сағат кірмасам массаж алып ұйықтап қалған боламын өзі жүзім құрып кеткен екен рассы құрыпты өткен сапарда мына қылмас болмаса қанша база сұрып кейін тоналка сұрдым да азгене азгене құрып тұрса құрыпты қызлар ссылды екен yuzinglarni dahshat muzlatar ekan o'zim aytdim перчаткаngizni yechib qo'ying iltimos g'ashim kelyapti bir rezinkani yuzimga ishqalab mana endi haqiqiy voy uklatgan qizlar zo'r muzlatar ekan как раз hozir mezaga ham aniq qilib beradi обезболивающий surib o'tirmaymiz как раз yuzim muzday bo'lib og'riq sezmaydigan bo'lganda ninani tiqib meza qilib yuboramiz sizga shayn qilaman chunki aytyapsiz ozgina veснушкаlarim tumnilashdi deb yozdi o'shaning uchun oqartirishga qilaman faqatgina siz hozir ikki qat bo'lganligi uchun butun yuzga qilmayman oltita tochkani o'ziga qilaman что bilinmasligi uchun og'rig'i ham sezilmasligi uchun bemalol ko'tara olaylik mana endi ochyapman ko'rdik qizlar o'zi homiladorligi mumkin emas mana sepkillarim to'qargani uchun oltita tochkaga manga qilib beryaptilar ham tez bo'lamiz qizlar mana yuzlarimni uxodga ham qilib bo'ldim sizlarga bez effekt ko'rsatyapman oltita tochkaga meza qildik bilinayotgan bo'lsa kerak ninani izlari ho'p qizlar hozir yoz oyi bo'lgani uchun ko'pchilik uyda nima kasb nima hunar o'rgansam ekan deyapsizlar как раз mana muslimani oldiga kelib shogirdligi tutsanglar bo'ladi malaka oshirish emas прям shogirdligi narxi 800 dollar kosmetologlikni o'rganib keyin bemalol o'zinglar ishlasanglar ham pulinglarni birpasda chiqaza olasizlar faqat qiziqishinglar bo'lsa bo'ldi to'rtta olasizmi shogird to'rtta unaqa ko'p olmaydilar to'rtta to'rtta olib chiqazadilar и ulgurib olinglar chunki har bitta shogirdni o'sha to'rtta shogirdga ancha vaqt o'rgatadilar keyingi potokni kutib qolishinglar mumkin
Takıştı yaz ayını maraqlı kasb o'rganış bilan o'tkazdilar. Profillerini kaldıraman. Nima savolingiz bo'lsa o'zlariga yozsangiz bo'ladi. Narxi 800 dollar. Qizlar kechasilarda bo'lsa, kechki payt Ali bilan bitta joyga borib ovqatlanayotganimizdan storiasini qo'ydim. U bog'chani reklamasi edi, lekin bog'chi nerealni qotdi. Narxi 2 million so'm.